Salom o'rtoqlar, sizlar bilan yana Tis Gamer kanali. Bugun sizlar uchun yana bir foydali video tayyorladim. Bugun Dream League Soccer o'yinida qanday qilib akkauntni boshqa telefonga o'tkazishni ko'rib chiqamiz va video oxirida sizlarga akkaunt sotib olish uchun va sotishga foydali maslahatlar berib o'tib ketaman va akkauntni qanday qilib garantiya qilib olishni ham o'rgatib o'tib ketaman. Xo'p, tayyor bo'lsanglar videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Unda videoga o'tamiz bo'lar. Birinchi nastroykaga kirib olamiz va mana bu yerdan ana 5-bo'lim advanced bo'limga kiramiz. Bu yerda barcha bo'limlar bor. Manage device ga bossak, hozir manage device dasiz, akkauntingizda qanaqa telefon qurilmalar ulanganini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, va mana shu yerga kirganimizdan keyin generate code ni bossak agar, mana generate code ni bossak, 5 daqiqa ichida 6 ta harf beradi. Ya'ni bu 6 ta harfni 5 daqiqa ichida boshqa telefondan link profil degan joyiga bosib, ana o'sha yozib, ana shuni 6 ta harfni yozishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi navbatda yana qaytib takrorlab olamiz. Nastroykaga kirib, advanced bo'limidan manage device bo'limiga bosamiz va ana 5 daqiqa ichida kod olamiz. Shu kodni o'tkazmoqchi bo'lgan telefonga ana link profilini bosib teramiz 6 talik harf. Shunda akkaunt osongina o'tadi. Xo'p, akkauntingizni mana shunday qilib o'tkazmoqchisiz, lekin garantiya qilib o'tkazmoqchisiz. Shu nastroykadan advanced bo'limiga o'tsangiz, ana tepada sign in with Apple. Bu maniki Apple, sizlarniki Android bo'lsa agar Google chiqadi shu yerda. Agar e'tibor berib oling, akkauntga agar Google ulanib turgan bo'lsa, o'chirib berishini talab qiling. Yoki agar shunchalik garantiya qilib olishni xohlasangiz, men o'zingizga murojaat qilsalaring, o'rtalaringizga turib beraman bemalol. 100% garant qilib olib beraman akkauntni. Xo'p. Bugungi videomiz mana shu telefondan qanday qilib ikkinchi telefonga o'tkazish haqida edi. To'g'ri, buni ko'pchilik bilishi mumkin, ammo ko'pchilik bilgan taqdirda ham bilmaydiganlar ko'p ekan. Mani lichkamga ko'p savol berishadi. Sizim pas ochayotganimda ham kerak bo'lsa so'rashadi. Bilmayman deb. Shunga video chiqarishga qaror qildim. Bu vaqtda video chiqargandim ham bu DLC24 o'yini uchun chiqdi. Xo'p, demak, bugun mana shularni ko'rib chiqdik. Agar kimga garantiyaviy DLC21-22 har xil akkauntlar, old way akkauntda kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Telegram kanallarimga obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanallarimdan bemalol akkauntingizni topishingiz mumkin. Xo'p, video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalga obязательно obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Tis Gamer kanali bo'ldi. Sog'omon bo'ling.